Özbekistan'ın Namangan şehrinde geleneksel olarak düzenlenen 65. Uluslararası Çiçek Festivali başladı. Ülkenin doğusundaki Fergana Vadisi'nde yer alan Namangan'da ilk 1961'de düzenlenen ve ülkenin en önemli kültürel organizasyonları arasında gösterilen festivale start verildi. Yerli ve yabancı yaklaşık 500 yetiştirici, florist ve çiçek tasarımcısının katıldığı festivalde, ender türlerin de bulunduğu 1000'den fazla çiçek çeşidi sergilenirken, organizasyon kapsamında kent genelinde park ve bahçeler ile modern peyzaj ve tasarım alanlarına 120 türden yaklaşık 150 milyon çiçek fidesi ekildi. Festivalin ana etkinlik alanı olan Babür Parkı'nın 8 hektarlık bölümünde 250'den fazla yetiştirici, florist ve tasarımcının hazırladığı büyük ölçekli çiçek kompozisyonları ziyaretçilerin beğenisine sunuldu. Park genelinde ziyaretçiler için 12 özel fotoğraf noktası oluşturuldu. Namanganga tantanali tadbirga olqishlar bilan qutlab qo'yamizmi? Assalomu alaykum, qadrli hamyurtlar, aziz mehmonlar, xonimlar va janoblar. Bugun Namanganimizda ham katta tantana, gullar diyori sifatida dunyoga tanilgan maskanda an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan Gullar festivali yubiley sana 65 yoshga to'ldi. Xalqaro izoh bag'ishlayotgan rang-barang hurmatli festival ishtirokchilari, aziz mehmonlar. And before I announce the official result, I would like to state the following. Congratulations, thank you for your best. Namanganda ilk marotaba menimcha qarsaklarga balandroq Holimga majnun Buxoriy iymonidan yaralgan vatandir. Namangan viloyati 65-xalqaro gullar festivaliga tayyorgarlik ko'ryapti. Bu yilgi festival boshqa festivallardan o'ta farq qiladi. Farqi shundaki, bu yilgi festivalimiz Ginneslar rekordi kitobiga kiritish harakatida ishlayapmiz. Chunki mana shu Ginneslar kitobiga biz bir oy davomida eng ko'p gul ekilgan festival maqomini olish uchun taqdimnoma berganmiz va 24-may ochilish marosimida mazkur sertifikatni
olishni rejalashtirmoqdamiz. Namangan viloyati O'zbekistonning tekstil sanoati markazlaridan hisoblanadi va azaldan Turkiya bilan mana shu birinchilardan bo'lib tekstil yo'nalishida hamkorlik o'rnatilgan. Viloyatimiz tadbirkorlari Turkiya tadbirkorlar bilan tekstilda paxtadan to tayyor mahsulotgacha bo'lgan ishlab chiqarish zanjirini yaratish bo'yicha qo'shma loyihalarni amalga oshirishgan.